Mana men o'zim ko'rdim. Do'ppi kiyib olgan bir ashqovoq miyada do'ppi kiygan soqoli bor. Beli ochiq bitta qizni mana mana Farg'onada ko'rdim. Qo'lini ushlab ketyapti yo'lni bo'yida. Ey chuchuvara, yo'qat soqoling bilan do'ppingni san. Bir tiyin qilyapti-ku. Keyin u fitnachilarga tayyor gap bu. Mana ba'zi bir o'ran yakkanlar ham nima qilyapti? Hijob degani faqat badanni to'sish deganmi? Hijob degani ayib, gunoh, yomon, uyat ishlardan to'suvchi narsa degani. Bu rasvolar nima qilyapti bu ro'molni chekirib olib? Shular fitnaga sabab bo'lmayaptimi? Yana qarasangiz, kerak bo'lsa bizdan avvalgi solihah ayollar ham qilmagan narsani qilyapti. Pirchatkagacha taqib oladi. Ko'rsangiz, umuman bizning mentalitetga yarashmaydigan qop-qora narsani tashlab oladi. Ha, bir abichni latada badaningni to'sib yurib, nima qilasan hammani o'zingga qaratib. Bugun din va uni mohiyati haqida tushunchaga ega bo'lmaganligimiz uchun hayot bulg'anib ketib qolyapti. Din faqat namoz o'qish emas, bolalar. Din bu hayot. Bu go'zal hayot. Din bu halol hayot. Musulmon inson har bir ishida halol bo'lish kerak, bolalar. Halol bo'lmagan musulmonni Alloh yomon ko'radi. Gapingizda halol bo'ling, nazaringizda halol bo'ling, qo'lingizda, oyog'ingizda halol bo'ling, biznesingizda halol bo'ling. Olyapsizmi? Halol oling. Sotyapsizmi? Halol soting. Yaxshi odam bo'ling. Muslimun degani yaxshi odam degan. Biz yaxshi odam bo'lishimiz kerak. Bugun qalloblar, mashinalar, fohishalar, firibgarlar don. Tinchlikka o'xshab qo'yam yurib. Ay canım gelip gelmeyeceğini ağlayman İldim aslardan Yardan biriyler Yarım yılda kalp gitmey Musafiri yurtta beylerim Sınavdan ildim aslarım sorayım ben Yardan izni ayamayınlar Yerdeden boştaki tavırları kısıp Kısılıp kalken sebeple Başıge küçülü küçülü niceneler olar ekenmiz. Sizlerle yıldım hastal hemen yarıdan birin ben. Kulüsten geldiğince benim katteyi gitmeli bu kudakhanese yerimizge, yurtimizge. Münasip ağlam olup bu ege yetip benim yarıdan birerdi. İnşallah şükürlerge yetkese. Taydan qochganlar kimlar? Ko'chada zo'ravonlik qilayotganlar kimlar? Kim qilyapti shu ishni? Kofirmisan, sizga nima deysan sen? Nima deyapsan sen deydi. Men musulmonman deydi. Hey, musulmon bo'lsang qani musulmonlikdan nima belging bor sani? Musulmon firibgar bo'ladimi? Musulmon qumorvoz bo'ladimi? Musulmon anu itdan battar fohishalar bilan muomala qiladigan bo'ladimi? Musulmon yolg'onchi bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi musulmon odam. Bugün nomda musulmon. Ha, siz ketdi jumaga. Eshitgan masalinga amal qil. Jumada domlalar gapiryapti. Eshityapsan. Qil amal. Qachon amal qilamiz? Bugun ummat Qur'onni faqat